Navoiy Astrobodga surgun qilingan. Bejiz emas. Boya aytdim-ku, u xazinaning yonida qo'riq cho'p tursa, qolgan amaldorlarga non yo'q-ku, bunday olib qaraganda Qo'shtirnoqchida. Va uni majburan ketkizishadi. Ketgandan keyin shuni yetadi. Navoiy yo'qligida Hirotda ahvol og'irlashib ketadi. Chunki sog'liq ko'payib ketadi, xazina o'marilib ketadi. Ana undan keyin o'sha qaytishida yozgan juda mashhur g'azali bor. Boshlanishi juda zo'r. Kimki bir ko'ngli buzuqning xotirini shod aylagay, oncha borkim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay. Maqtasiga qarang, maqtadan oldingi bayt aytadiki, beshi ichida devlar maqtuli bo'lay, agar yana azmi Astrobod aylasam. Uni ma'nosini qarang. Yana qaytib Astrobodga boradigan bo'lsam, To'qayda devlarning qo'lida o'lganim yaxshi deydi unga borgandan keyin. Nega? Nega bunaqa keskin xulosaga keldi? Nega bunaqa o'ziga bunaqa deb aytayapti? Mag'zini chaqib ko'rsangiz, Hirotda odamlar mana kelishga zor edi. Navoiyni kelishiga zor edi. Adolat va yana adolat. Va qaytib kelgandan keyin o'sha Zubdatu Tavorixni yozgan. Bu bildi. O'sha Astrobodga kelganligida nima podshoyu uni kaza o'g'illari nimalar qilayotganidan hammasini obdan bilgan. Va bularga ibratnoma. Zubdatu Tavorix bu aytayapman, o'sha u yerdagi podshohning eng ibratli jihatlarini birinchi o'ringa olib chiqqan. Xatolarni ham aytgan. Zolimlar, zulm ko'rsatganini ham e'tirof etgan. Va o'sha yerda yigitlikda yo'q ilmning mag'zani qarli chog'i xarj qilgan ana degan go'zal shohbaytlar bor. O'sha nimada tariximda shunaqa shohbaytlar ham bor. Endi qissadan qilib aytganda o'sha nimani nainki o'sha Hamsada Zubdatu Tavorixda ham Navoiy deyarli qo'l urgan barcha asarlarida o'sha o'z davrini hukmdorlar uchun ham, o'z davrini fuqarolar uchun ham va kelajak avlod uchun juda katta ibratlar bor.